Violett hokimligi chiqmasin. Sababi biz aldashyapmiz-da. Aldashyapmiz. Haligi mana shu faoliyatda shug'ullanaman deyapti-da. Shu faoliyat bilan shug'ullanmayapti-da. Nima qilmoqchi edingiz? Mana shu qizimga o'g'ayotganman, shu chevarchilik masalasiga o'zmoqchi. Qizingiz bo'lsa ham. Qizimning maktabida turibdi. Hozir qizimga shu chaqmoqchilar beraman. Tushundim. Kredit oladigan qizingizmi? Men o'zim qizim bilan ishlamoqchiman deydi, o'sha ishsiz qolmasin, men o'zim yoqimda mayli, yo'q, lekin qizingizni o'zi ham his qilib turibdimi, kredit olyapti turganligini, kredit, ertaga buni misol vaqti bemahal buni misol majburiyati bor. Ya'ni bank oldidagi majburiyat, buni vaqtida to'lashlik, keyin kreditda o'zini majburiyatlari bor, talablari bor, ya'ni olingan maqsadiga ishlatishlik, keyin misol biznes reja ko'rsatkichlarida misol men mana mahsulotni kreditga mana narsani sotib olaman, misol uchun yoki оборудование deydi, ya'ni tikuv mashinalari yoki boshqa yoki xomashyo. Misol uni men ishlab mahsulotni oyiga mashinchadan ishlab chiqarib, mashincha sotib, oyiga mashincha pul aylantiraman degan misol mijoz tomonidan ham majburiyatlar bor-da, bajarilishi kerak bo'lgan kredit. O'shaning uchun davlat uni imtiyozli kredit qilib beradiki, haligi foydalansin, tirikchiligini qilsin, ish o'rni yaratsin deb. Ertaga ish o'rni yaratish kerak, ish o'rnini qonuniy tartibda qilib, o'sha byurolashtirib, ularga oylik hisoblash kerak, mana shu narsalarni o'sha qizingiz ham his qilish kerak edi, chunki javobgarlik imzo qo'yuvchida bo'ladi-da. Misol qizingiz nomiga kelib olinib turgan bo'lsa, javobgarlik qizim nomida emas, o'zim nomida qizim bilan shu ishlamoqchiman deb aytmasga tushunib olaman. Qizim bilan shu chaqmoqchina qilib, tadbirkor bo'lib ishlamoqchiman. Mayli, qizingiz bilan ishlayvering, biz kim bilan ishlama demaymiz. Jo'rabek, alaykum assalom, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi?